Assalomu alaykum qadrdon birodarlar. Bugungi videomizda Alloh tomonidan yaratilgan bir nechta mo'jizalarni sizlarga taqdim etmoqchimiz. Bu videoni ochdingizmi, iltimos sizlardan oxirgacha tomosha qiling. La ilaha illalloh Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal ahibba. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalotu vassalomu ala rasulillah. Allohga hamd va sano, payg'ambar alayhi salotu vassalomga durud va salovatlarim. Alloh qiyodimi ham bu yog'iga aksandir yozing. Voy! Voy, ham yozdim. Olinglar qizlar. Mana, qarang. Mana qarang, uchiga bu yog'ida Alloh deb yozilgan, bu yog'iga aksandir. Ha, yozuvni qara. Yaratgan Robbimiz o'zining rozi rizoligi yo'lida tutayotgan Ramazon ro'zalarimizni husn qabul aylagan bo'lsin. Savoblardan barchalarimizni bahramand aylasin. Bugun sana 16 may. Mana bugun osmonda mana shunaqa yozuv paydo bo'ldi.